Yaxshimisiz ko'pchilik, men Nurmamat tövəndə sizlərə 3 xil yerlik şivedagi musobaqa tushuntirishni o'zingizga sunmoqchimiz. Yoqtirib ko'rishingizni umid qilamiz. Buzun top ko'tarildi. Pas verdi. Keldi. Bir tepdi mana. O'g'avali erkak. Matobni ajoyib g'ajab urib deyman. Mana bunda bu mamda top deganda barliq Mestonda barliq komandadoshlar, zapaslar, asosliqlar hammasi tabriklayotdi. O'g'alidek udunjuma deydi mana. Amana bulon topni taktikalik pas verdi. Mana putuga tushdi. Birini tepdi mana. Nim degan chiroyli qo'ygan buni. Putum nim degan kuchoy bu bolalarning yakka yosh turib. Qara Alloh qo'sha ketdi. Voy qara mana qilib bag'ini. Nerede qalgan nimlar buni? Bir top kirgizib baxmaganda qilib bag'ini qara. Malan qara. Ma javosayda kelgan qara. Alamat qizg'in juma bilan. Mana qizg'inmasdan deydi ama bizning masalamiz. Ya mana bu taktiklik başladı. Ya mana tepdi ya. Mana kişiydi birisi. Ya kichik deyme vallahi ya. Bunchik topni vurdu bizning komandaning ballari. Ya men seni bamavatsin deyme. Mani ko'rdingmi? Men hayajonni, men xo'shalliklarni ko'rdingmi bilmaysizlar. Men Urumchida bor, Ergungda bir maydon bor. Men tomoshabinlar bor, mana menda liqqini to'latdi. Hamma odam kelib ko'rdi. Va seni bamavatsin emasmi? Manda basanglar manda bir medet yurtib emasmi? Mana kanab chisa yo'q qilyapti-ku, men billah.